davom etamiz bugun hindiston bosh nazoratchisi va auditori grish chadra murmu boshchiligidagi delegatsiya o'zbekiston hisob palatasiga tashrif buyurdi uchrashuvda asosiy e'tibor ikki davlat oliy audit organlari o'rtasida hamkorlik munosabatlarini yanada mustahkamlashga qaratildi davlat byudjeti mablag'laridan foydalanish ustidan moliyaviy nazoratni kuchaytirish vazifasi dolzarb bo'lgan ayni paytda sohada transformatsion jarayonlar va xalqaro hamkorlikni kuchaytirish masalasi jadal ilgari surilmoqda uchrashuvda <ihaz> hindiston bosh nazoratchisi va auditori gresh chandra murmu bu borada o'zbekiston hisob palatasida amalga oshirilayotgan chora tadbirlarni yuqori baholadi muloqotda qayd etilganidek joriy yilning 10 iyul kuni prezident tomonidan qabul qilingan byudjet mablag'laridan foydalanish ustidan moliyaviy nazoratni kuchaytirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi farmonga ko'ra hisob palatasining faoliyat ko'lami kengayib uning oldiga yangi vazifalar belgilandi ular qatorida moliyaviy nazorat bilan bir qatorda samaradorlik va muvofiqlik auditlarini o'tkazish strategik va axborot texnologiyalari auditi turlarini joriy etish ham belgilangan uchrashuvda tomonlar ushbu transformatsion jarayonlarni ilg'or xalqaro standartlar asosida birgalikda amalga oshirish yuzasidan fikr bildirishdi ta'kidlandiki hindiston oliy audit organi 150 yillik, -yillik tarixga ega va bugun uning doirasida 50 mingga yaqin auditor faoliyat yuritadi yuqori tajribaga ega organ sifatida mehmonlar istiqbolda faoliyat yuzasidan ko'plab loyihalarni hamkorlikda bajarish taklifini ilgari surdi for both supreme audit institutions. bu hindiston va o'zbekiston uchun juda muhim tarixiy uchrashuv bugun biz ikki davlat hisob palatalari o'rtasida memorandum imzoladik bu hamkorlikni mustahkamlash tajriba almashish uchun ajoyib imkoniyatdir oldinda birgalikda amalga oshiradigan ishlarimiz juda ko'p bu uchun esa yo'l xaritasi ham ishlab chiqish niyatidamiz biz kelgusi faoliyatimiz uchun hamkorlikning yangi bosqichiga kirganimizdan xursandmiz hindiston oliy audit organi rahbarining o'zbekistonga tashrifi ikki muassasa o'rtasidagi munosabatlarni yanada mustahkamlanishi va faoliyatni yangi bosqichga chiqishida muhim ahamiyatga ega deildi tadbirda uchrashuv so'ngida hindiston va o'zbekiston hisob palatalari o'rtasida axborot texnologiyalarini joriy qilish xalqaro audit sohasida o'zaro tajriba almashish sun'iy intellektdan foydalanish kadrlarni tayyorlash va qayta tayyorlash yuzasidan hamkorlik qilish to'g'risida memorandum imzolandi